Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Bugun sizlar bilan bolalarimiz sevimli shirinliklaridan biri bo'lgan panki tayyorlab ko'ramiz. Buning uchun 300 gram sutni olamiz. Bunga bitta tuxumni chaqib olamiz. Tabelaga qarab shirinroq bo'lishini xohlasangiz, 4 osh qoshiq bo'lmasa 3 osh qoshiqda shakar yetadi. Mana shakar solib 1-1,5 choy qoshiqda chayning soda solamiz. Iste'mol sodasi. Endi 50 gramda oddiy o'simlik yog'i. Oxirida unimizni solib, izvalkada yaxshilab bir xil massaga keltirib olamiz. Manda 200 gram un ketdi. Sizlar tuxumingizga qarab sal ko'proq yoki kamroq ishlatishingiz mumkin. Qo'yuqroq qilib xamir qilinadi. Blinchiklarga nisbatan qo'yuvroq bo'ladi. Mana endi qizigan tavamizga unli massamizni quyib pishirishni boshlaymiz. Qalinroq bo'lgani uchun blinchikka nisbatan pastroq olovda va uzoqroq vaqtda pishadi. Sekinroq qizarish kerak, bo'lmasa tez qizarib ketsa pishmay qolishi mumkin orasi. Mana uje pufaychalar chiqqanidan keyin sekin aylantirib olamiz. Mana juda chiroyli bo'lib qizardi. Xuddi shunaqa qilib ketma-ketlikda barchasini tayyorlab pishirib olamiz. Ushbu tayyorlagan xamirimdan 26 dona quymoqcha pishirib oldim. Bu degani 13 dona panki tayyorlasa bo'ladi. Endi buni orasiga xohlasangiz rejim yoki bo'lsam choko krem, xohlagan mahsulotlaringizni solib tayyorlab bersangiz bo'ladi. Juda ham tez va oson tayyor bo'ladigan pankilarimiz tayyor. Bolalarimizga bemalol tayyorlab bersak bo'ladi. Ham arzonga tushadi. Sizlar ham tayyorlab ko'ringlar, albatta yoqadi. Farzandingizlar mazza qilib iste'mol qiladi. Sizlarga ushbu video ham foyda keltiradi degan umiddaman. Bizga ajratgan vaqtingiz uchun rozi bo'ling. Keyingi videolarda ko'rishguncha sog'-salomat bo'ling.